Assalomu alaykum, Instagram kuzatuvchilari. Nima deyapti? Buqani Atko'rmani легендарный buqalari. Xudo xohlasa, Abdurauf Farzonchini xonadonidamiz 30 aprel. Ertaga mayga o'tamiz. Bugun olib qoladigan kuningiz. Mana bunaqa handalak yoravergan buqalar bugun sotuvda. Kilogram 400 kilo indamay kelib qo'yaveradi. Xudo xohlasa, nomerlarimiz 94 206 38 28. Narx navosi aka, mana 1 2 3 4 5 tani olganga nech pul arzonchi? 25 million olasan. 25. Yana tag'in o'tib berilyapti aka. Kami bor. Ketyapti. 1 2 3 4 tani olganga aka, eng To'xta, qizig'i to'xta, mana to'xta. 10 oylik. Mana Qarang. mana buni ko'rishsin, mana buni. Instagram obunachilari ozgina vaqtlarni olamiz, lekin ketgan vaqtlarga achinmaydigan bu qolgan. Voy jonim sog'. 10 oylik desa ishonmaysiz-da. Olishsin, Aka, mazza bo'ylari qilsin. bo'ldi 1.30, keyingilari 1.24, 25, 20 shunaqa. Eng kichkinasi ham 120 kilo, lekin buni ayog'ini Necha ko'rishsin. pul qilib beramiz bu to'rtdan? Olishsin 23,5 dan aka. 23,5 dan. Yana Vodi bir yo'q, bo'ladi, olishsin, mazza доставка va qilsin. o'tib beriladi aka. 8 tasini olaman degan olgan ham olishsin 24 milliondan aka. Yo, otangizga rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, nomerlarimizni aytib o'tdik. Manzil akasi Namangan, To'raqo'rg'on saroyda turibdi aka.